Voy adasi yaxshi bo'ldi, o'g'rim tutishgani. Rassali ham siqilib yurdim, butunla so'g'otim yo'qlatib qo'yganimga. Ya bo'ldi, bo'ldi, men topib o'zim bekor keldim, o'zim kelsam ham bo'lardi uni hozir. Tushatdimmi? Uchastka qo'y. Endi sen kirmay qo'ya qol. Nima kirmas ekanman? Mani so'g'otim u, mani tili so'g'otim. O'tib baqirma, bo'q baqirma. Assalomu alaykum, kamandir. Va alaykum assalom. Qardamasiz. Va alaykum assalom. Kelinglar xizmat. Kechagi uyimdan o'g'irlik bo'ldi-yu, tilla sog'at masalasi. Xo'sh, ha? O'rin tutibsiz deb eshitdik. Ha, o'rin tutdik. O'zi nima bo'lgan edi o'zi? Bilasizmi, mani ishxonamizda 2 kunlik komandirovkaga yubordi. Lekin komandirovkamiz armiya bo'lib, necha kun kech qolib qaytib keldi. Endi rost ishi taqlatsam, so'ng'i yana boshlanadi. Yo'l yo'l tarafga kelsa, bu yerda mani ishim tinib chiqib ketadi. Chunki bozordan qaytib kelsak, eshilar. Bunda qaytib kelgan qarasam, tilla sog'atim yo'q. O'g'ri tushib, mani tilla sog'atim o'g'irlab ketdi. Bilasizmi, qo'yib beringlar. Opajon, o'zingizni bosing. Mana shumi? Voy! Mani so'g'otimi? Marhamat, oling. Mana opa dedi. Voy, o'g'rini ushadinglarmi? Qamanglar! O'g'rini. O'g'rini ushadik. O'g'rini ushab qamadik. Bo'ldi, o'ziga bilishadi. Faqat bo'ldi. Siz xotirjam bo'ling. Tashqariga chiqib turing. Akamda ishim bor mana. Voy, mana eshitdingmi? Nima ekan? Hali gap bo'laga chiqdingiz-ku. Bo'ldi, siz opa tashqariga chiqing. Rahmat. Akamandir, tinchlikmi? Menga qarang. Tutgan o'g'rimni ayol kishiligini bilarmidingiz? Ha, o'zi ko'nglim sezgandi. U bilan oldi berdinglar bor ekan-ku. Endi bir kundan keyin ko'rishamiz, shunda beramansam, qilib ketgan ishini qarasiz-chi, soqot o'g'illar. Erki, uyat sizga. Mana men hozir mardman, nima qilib deysiz? O'zi men bor yo'q 200 metr. Mana shuni berib qo'yingda. Bo'ldi mana. Men tekisman. Endi siz ko'proq olgan sizga ham beraman, pulim qolmadi boshqa. Odam emas ekansiz. Boring chiqib keting. Yaxshi.